To'g'risini aytsam, Madina menga juda ham yoqdingiz. To'g'risini aytsam, siz ham menga yoqdingiz. To'g'risi, buni kutmagandim. Shuning uchun keling, sizni bag'rimga bosay. Keling. Voy, bilan boshqa chekansiz. Yuzingizdan boshqa chekan, Zo'r, zo'r gap. Qachon endi kelasiz? Yo, endi boraman. Prosta endi ko'rishim kerak edi. Men bu Xorazmda yashaysiz, Parajnakka boraman, shuncha yo'l, to'g'rimi? Mana endi qo'shilib. Ikki san. Ikki san nomingni